Hello everyone, welcome back to Modern Life School. If you are learning Uzbek language, you are in the right place. In today's lesson, we are continuing our Uzbek language verbs series with part 2. We will learn 25 more common Uzbek language verbs that native speakers use every day. So grab your notebook, repeat after me, and let's start learning. Bilmoq, bilmoq, to know. Bilmoq. For example, men javobni bilaman. Men javobni bilaman. I know the answer. Men javobni bilaman. Tushuntirmoq. Tushuntirmoq. To explain. Tushuntirmoq. O'qituvchi darsni tushuntirdi. O'qituvchi darsni tushuntirdi. The teacher explained the lesson. O'qituvchi darsni tushuntirdi. O'ylamoq. O'ylamoq. To think. O'ylamoq. Men bu haqda o'ylayman. Men bu haqda o'ylayman. I think about this. Men bu haqda o'ylayman. Eslamoq. To remember. Eslamoq. Men uning ismini eslayman. Men uning ismini eslayman. I remember his name. Men uning ismini eslayman. Unutmoq. Unutmoq. To forget. Unutmoq. Men kalitni unutdim. Men kalitni unutdim. I forget the key. Men kalitni unutdim. O'rganmoq. O'rganmoq. To learn. O'rganmoq. Men o'zbek tilini o'rganyapman. Men o'zbek tilini o'rganyapman. I am learning Uzbek language. Men o'zbek tilini o'rganyapman. O'rgatmoq. O'rgatmoq. To teach. O'rgatmoq. U ingliz tilini o'rgatadi. U ingliz tilini o'rgatadi. He teaches English. U ingliz tilini o'rgatadi. O'qimoq. O'qimoq. To study or to read. O'qimoq. Men kitob o'qiyman. Men kitob o'qiyman. I read a book. Men kitob o'qiyman. Yozmoq. Yozmoq. To write. Yozmoq. Men xat yozaman. Men xat yozaman. I write a letter. Men xat yozaman. Ishlamoq. Ishlamoq. To work. Ishlamoq. Men kasalxonada ishlayman. Men kasalxonada ishlayman. I work at a hospital. Men kasalxonada ishlayman. Dam olmoq. Dam olmoq. To rest. Dam olmoq. Men yakshanba kuni dam olaman. Men yakshanba kuni dam olaman. I rest on Sunday. Men yakshanba kuni dam olaman. Yashamoq. Yashamoq. To live. Yashamoq. Men Amerikada yashayman. Men Amerikada yashayman. I live in America. Men Amerikada yashayman. Istamoq. Istamoq. To want. Istamoq. Men qahva istayman. Men qahva istayman. I want coffee.
Men qahva istayman. Sevmoq, sevmoq, to love, sevmoq. Men oilamni sevaman. Men oilamni sevaman. I love my family. Men oilamni sevaman. Yoqtirmoq, to like, yoqtirmoq. Men shokoladni yoqtiraman. Men shokoladni yoqtiraman. I like chocolate. Men shokoladni yoqtiraman. Ochmoq, ochmoq, to open, ochmoq. Eshikni oching, eshikni oching. Open the door. Eshikni oching. Yopmoq, yopmoq, to close, yopmoq. Derazani yoping, derazani yoping. Close the window. Derazani yoping. Yuvmoq, yuvmoq, to wash, yuvmoq. Men qo'llarimni yuvaman. Men qo'llarimni yuvaman. I wash my hands. Men qo'llarimni yuvaman. Tozalamoq, tozalamoq, to clean, tozalamoq. Men xonamni tozalayman. Men xonamni tozalayman. I clean my room. Men xonamni tozalayman. Pishirmoq, pishirmoq, to cook, pishirmoq. Onam ovqat pishiryapti. Onam ovqat pishiryapti. My mother is cooking food. Onam ovqat pishiryapti. Sotib olmoq, sotib olmoq, to buy, sotib olmoq. Men yangi telefon sotib oldim. Men yangi telefon sotib oldim. I bought a new phone. Men yangi telefon sotib oldim. Sotmoq, sotmoq, to sell, sotmoq. U mashinasini sotdi. U mashinasini sotdi. He sold his car. U mashinasini sotdi. Topmoq, topmoq, to find, topmoq. Men kalitimni topdim. Men kalitimni topdim. I found my key. Men kalitimni topdim. Yo'qotmoq, yo'qotmoq, to lose, yo'qotmoq. Men hamyonimni yo'qotdim. Men hamyonimni yo'qotdim. I lost my wallet. Men hamyonimni yo'qotdim. Yordam bermoq, yordam bermoq, to help, yordam bermoq. Men do'stimga yordam beraman. Men do'stimga yordam beraman. I help my friend. Men do'stimga yordam beraman. Okay, great job everyone. Today you'll learn 25 more common Uzbek language verbs. The best way to remember them is to practice using them in your own sentence every day. And which verb was your favorite? Let me know in the comments below. I would love to see your example sentence. If you enjoyed this lesson, please give this video a thumbs up, subscribe to the channel, and turn on notifications so you don't miss our future Uzbek language lessons. Thanks for watching. See you in the next lesson.